Dostlarımız gelişti, kurduğumuzda. Bu geçerler Rostan Havatar'da, yerimizden bir ülke tarif edildi. Yok mu vazir çatırık mı, ketmek aratmaz ve ki genel uçun. Şimdi salam aleyküm, hamaga köp kişi sürgen uçun, oğun açılarımız, mamız. Süt jarayını kuzatıp olayım. Maksadımızdan şu, maksadımız şimdi süt jarayını da nasıl müddavlatır, cabran uçun yan, kiyen uğuna desem ikan, ayblan uçun yan, maksadımız iki tamında suçturuş ve iştiş. Şuna sana, şu sürgen bana bu oğun açılarımız, yurttaşlarımız, dinleşlerimizle kursatı bir iş. Nimadan iborat bo'lgan, nima qolgan, nima qo'ygan. Shu maqsadda mana Umid aka davlat o'tirikasi tomonidan siz advokatsiz. Musulmon o'zi siz advokatlik bo'ldingiz to'g'rimi? Musulmon o'tirik sattori ustidan yozilgan arizalar nechtadan iborat? Nechta fuqaro yozgan? O, birta arizadan 8 ta epizod bo'lsa, 10 ta ariza bor. 10 ta ariza bor. Lekin ularda ikkitasi guvoh bo'lib o'tgan, bittasi Termiz shahar hokimi. İkincisi mana bugün so'roq qilingan haliga Aziz. Matbuotkor. Matbuotkor. Ha. 8 kishi arizalar yozib berildi. 8 ta epizod bo'yicha jinoyatchi qo'lga olindi. 8 ta epizod. Endi qarang, usul birov ustidan ariza berishdan oldin u asosli bo'lishi kerak. O'shandagina ichki ishlar uni nima? Tergov qiladi, to'g'rimi? Siz usul mana shu otrik sattori bo'yicha mana shu telefon deymiz, birinchisi to'g'rimi? Şunu asoslantiruvchi hujjatlar ilova qilinib berilganmi? Masalan, mana diktofon deyapti. Faqat birinchi epizod bo'yicha diktofon bor deyaptilar, lekin birinchi bosqich sudga olib keltira olmadi o'sha diktofonni. Ikkinchi mana bu suddan iltimos qilganmiz, olib keltirish choralarini ko'rishyapti. Agar olib keltira olsa o'shani ham o'shandagina ko'rishimiz mumkin. Boshqa holatlar bo'yicha hammasi quruq dedi-dedi aytdi. E'lon qilib qo'ying, bu oldingi kanalimiz yo'qoldi. Yangi kanalimizga a'zo bo'lsin. E'lon qilib qo'ying. Endi. Hozir savolim quyidagi. Yo'q, ularning savoli bo'linib qoldi. Hurmatli Otabek Jo'rayev kanali a'zolari, o'tgan safar birinchi kanalimiz ochgan vaqtda sizlar mana shu kanal orqali e'lon qilganmiz. Ko'pchilik hali Otabek Sattoriyning taqdiriga befarq bo'lmagan, mana oborayotgan ishlarimni kuzatib borayotgan Otabek Jo'rayev kanalini a'zolari keyin bizning kanalga ham o'tib a'zo bo'lgan edi. Faqat shu advokat Umidbek Davlatov shu turishiga qolgan, rasmiy ma'lumot o'zgartirganman. Oldin 17 ming podpischi bor edi, u texnik sabablarga ko'ra vaqtincha to'xtab, hozir endi Qilichbek ishlatyapti u kanali. Hozir o'zimniki alohida ochilgan, marhamat bunga o'tib podpisatsiya qilsangizlar, kunlik mana shunaqa kelayotgan do'stlarimiz, boshqa holatlar oborlayotgan ishlar to'g'risida o'zimni kanalim orqali to'liqroq ma'lumot berib boraman. Qani savolinglar bo'lsa, qani savolga ko'milaychi endi. Avvalambor bugungi apellyatsiya instansiya hay'at sudida bo'lib o'tgan sud jarayonlarida bu jarayonlardagi advokatlarning yangi advokat va sizning o'rtangizdagi ajoyib bir sud jarayonlari bo'lib o'tyapti. Shu sud jarayoni haqida va jabrlanuvchilar bilan bo'lgan muloqot haqida ozroq ma'lumot bersangiz. Hozirgi sudda mana hamkasbimiz Shahriddin bilan birgalikda Otabek Sattoriyni himoya qilyapmiz. İkimiz de fikrimizden bir joydan chiqyapti. Nima deydi? Birimiz sal e'tibordan chekkada qo'ygan joyimiz, ikkinchimiz to'ldiryapmiz. Birimiz biron bir liniyani epizodlari bo'lib olib turib, bu epizod bo'yicha birimiz, bu epizod bo'yicha ikkinchimiz bir-birimizni to'ldirib, hozir maroq bilan mazza qilib ishlayapmiz. Kelishib, albatta. Tushunyapsiz. Hozirgacha masalan, Shahriddin bilan o'rtamizda hech qanaqa hatto fikrimiz ham shu darajada bir joydan chiqyaptiki, bir-birimizga daje oddiy so'z bilan e'tiroz bo'lgan yo'q. Yaxshi ketyapti. Ana bu hozir o'sha jarayonda Norboyev masalasi, Denov tumani sizning shaxsiyatingizga bog'liq holatlarda va sizning hozir ham advokatlik ham blogerlik faoliyatini amalga oshirayotganingiz haqida tanqid qildi hamda sizning san'atkor bo'lganingiz haqida o'z fikrimizni aytib o'tdi. Bunga qanday qaraysiz va fikrlaringiz? Endi men bunga hech qanaqa qaramayman. Bu gaplar menga umuman qiziq ham yo'q. Lekin men uchun o'zim bilmagan hayotimdagi katta yangilik ochildi, ya'ni men san'atkor ekanman. Men lekin ko'pchiligi qo'shiq aytib o'ynatar ekanman. O'sha tarafdan xursand bo'ldim-da, ko'pchilik o'ynatar ekanman. Keyin like so'rayotgan ekanman. Hurmatli kanal a'zolari, mana 3 ta kanal Narbayevaning fikri bo'yicha like so'rayotgan ekanman.
Şu bugüngeçe soramadım, az efir ahırı geçer, bir oylayıp göremem. Ya şu insan kapı olmasını için sorap koysam mı ki? Lakin şu bugüngeçe soramadım. Endi qarang, men savol bersangizga. Mana shu dalillar aytiladi-ku ular, misol ichki ishlar ham dalil isbotga qarab ish tutadi, to'g'rimi? O'sha dalil isbotda sizga misol taqdim etishdimi yoki belada bormi shu narsa? Yo'q, dalil deganda qarang, dalil ham o'ziga yarasha turlari bor-da. Agarda har birta epizod bo'yicha alohida-alohida savol berib, alohida nima dalillar bor desangiz, bu savolga mana javob berishim nihoyatda oson bo'ladi. Umumiy qilib savol beradigan bo'lsangiz, unda ha desam ham xato bo'lib qoladi, yo'q desam ham xato bo'ladi. Mana telefon masalasi bo'yicha birinchisi, keyin uy masalasi. Keyin mana pul katta, 10000 dollar deyapti-ku o'zimasin. Masalan, buni maqsadini masalan o'tirib satorimiz mana eshityapmiz, bu yog'ini ko'ryapsiz, har xil mish-mishlar, masalan, har xil narsalar chiqishi mumkin. Buni maqsadi masalan, buni kasbchilar aytayapti, pul ishlash deyapti. Ko'ryapsiz, o'zingiz shu jarayonda aytayapti-ku bizdan pul talab qildi, o'qildi. Shuni asoslantiruvchi bir ovoz nima yoki boshqa narsa hujjat bormi? Qarang. Agar da 10000 dollar epizod, ya'ni gaz idora, hudud gaz zami tushunadi. U bo'yicha faqat umumiy gaplardan boshqa hech narsa yo'q. Nima dedi dedi misol beryapti. Screenshot olib kelishyapti, Telegramda yozilgan. Ha, xo'jayining aytganini bersinmi, olib kelsinmi degan qanaqadir faqat yozuvlar haqida gap ketyapti. Lekin u yerda Otabek aynan menga 10 ming dollar olib kelsa, men shu videoni chiqarmayman degan gap so'z yo'q. Agarda shu narsa bo'lganida, bu aynan o'sha epizodni epizodda Otabek aybini tasdiqlovchi dalil sifatida qabul qilinardi va Otabek aynan shu epizod bo'yicha aybli deb topilardi. Endi mendan 10 ming dollar so'radi deb buni siz ham aytishingiz mumkin, men ham aytishim mumkin. Qarang, endi davomi. Jinoyat ishi bo'yicha bironta guvoh, masalan, to'g'ridan to'g'ri mana shu mendan 10 ming dollar so'radi deb nima qilayotgan, isbotlab berayotgan joyi yo'q. Bittasi kelyapti, salfetkaga yozib berdi. Bugun mana o'sha jabrlanuvchini o'zi aytyapti, o'sha kuni dekabr oyida qormi, yomg'irmi yog'ayotgan edi. Yana o'sha savol javoblar davrida yurgan bo'lsak 4 minut yurganmiz mashinani ichida deyapti. Mashinani orqa o'rindig'ida o'tirdik deyapti. Mana mana shunaqa sidena bo'lsa, mana shu o'tirish qo'lingizga bir o'sha oshxonada ishlatiladigan salfetka bilan ruchkani bersa yoza olasizmi? Mana bunga qattiq ustida yozish bir muammo. Endi baram ishlaradi-yu, yirtiladi salfetka. Buni aytib bo'lmaydi. Qanday bo'lsa ruchka bilan deyapti-da, uni ruchka bilan deyapti. O'shaning uchun bu ishonarsiz chiqa. Misol audio pavdio yozuv degan narsa yo'q deyiladi. Yo'q. Pul so'ragan narsa so'ragan yo'q, faqat shu salfetka. Shuni asoslantirib beryapti ular. Faqat shu salfetka degan ko'rsatuv bilan birinchi bosqich sudi asos qilib qo'ygan. Lekin apellyatsiya sudi mana hozir tekshirib chiqyapti, qanday xulosaga keladi bizga ma'lum. Normal, sud jarayonini kuzatamiz. Biz hozir qarang, savol berayotgan vaqtda shu taraflarga ehtiyot bo'linglar. Mani berayotgan javoblarim ertaga sud tomonidan bizga nisbatan bosim deb qabul qilinishi mumkin emas. Iloji boricha menga shu shaxsiy fikrimni bildirishim mumkin bo'lgan savollarni bersangiz yaxshi bo'ladi. Men undan ichkariga kirishim, sudyaga u yoki bu yo'sinda ta'sir o'tkazishga harakat qilishim umuman mumkin emas. Yo'q, qarang, mening maqsadim ijtimoiy tarmoqqa mana o'zi bu ochiqchalik-ku, sud, to'g'rimi? Ha, sud. Shu narsani men endi to'liq to'kizmasam, shu dumaloq bo'lsa, o'sha dumaloqni bo'lmasa bir boshini o'rganib chiqish maqsadim. Shuni insonlarga tushuntirib berish. Tushuntirib berishlar chuqur beradi, inson o'zining fikrini beradi. Ya'ni u sudyalar ham masol berilyapti-ku, to'g'rimi? Sudyalar ham shu narsaga xolisona baho beradi. To'g'rimi? To'g'ri. Lekin jamoat fikri ham misol faqat sizni eshitsa, bu tomonda eshitmasa ham to'g'ri kelmaydi narsa. To'g'ri. Misol shu bizdan ham shu dalillar misol otabekda haqiqatan nohaq misol nima qilyapti deymiz, mana asoslantiruvchi narsa yo'qsa qulashyapsizlar shu haqida, to'g'rimi? Beryapsiz jamoat. O'sha haqiqatan ham yo'q, yo davo arizasidan bir misol bizga ham bir nusxa berilsa, misol bizga ham tushuntirib berish. Sud jarayonida ko'p kishi tushunmayapti-da, past ovozli bo'lsa sudyalar. Misol davo arizasini o'qitib berish bir tushunmovchilik, to'ri to'kis tushuntirib berilmayapti. Men maqsad. Shu maqsadda misol uchun deladan bizdan ham bir
bunga nisbatan Otabek Sattoriy ustidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan paytda asoslantiruvchi hujjatlar o'sha narsa bormi yo'qmi, agar bor bo'lsa bizga ham berishingizni bizam eshitib haqiqatan ham shu jinoyatga to'g'rimi, balki bir hazillashgandir, balki bir ikkalasining o'rtasida bir nimadir tushun bo'lmaydiku, to'g'rimi? To'g'ri. Shuning uchun bizga ham bormi iloji yoki yo'qmi, masalan faqat sudda eshitiladi. Ko'p holatlar endi sudda eshitgan ma'qul. Sudda eshitgan ma'qul. Shu o'rtada men bor uzr. Jo'xa Mira. Tushundim men sizni, rahmat. Davom qilamiz. Rahmat. Endi sizga savolim. Bugun erta tongda sud boshlanmasidan oldin jabrlanuvchi advokati sizning nuqtangizda o'zaro tortishuv bo'lib o'tgan va siz o'sha ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qildingiz, sizga nisbatan tahdid qilinganligi, suddan oldin sizning yoningizga kelib YouTube ijtimoiy tarmoqida yana bir marta meni gapirib o'tsang, termishdan o'ligim chiqadi degan tahdid qilib o'tdi deb Sodiq Sotopani nisbatan aytildi, jabrlanuvchi advokati shunday tahdid qilindi deb gap aytdingiz va buni bo'yicha intervyu ham taqdim qildingiz. Bu bo'yicha o'z fikrlaringizni bildirib o'tsangiz, bu qanchalik darajada to'g'ri va sahih qilindi. Yana bir tarafdan aytib o'tmoqchimanki, Sodiq opa bizga intervyu berganda hech qanday sizga tahdid qilmaganligi, bu hammasi sizning uydirmalaringiz ekanligi va bu orqali siz o'sha sud prosesidan Sodiq Mamatqulovni ishdan o'sha sud prosesidan chiqarib yuborish uchun harakat qilganligingizda ayblanmoqda. Shular haqida fikrlaringizni aytib o'tsangiz. Xo'p, yaxshi. Demak, bugun bu savolga ikkinchi marta javob berar ekanmiz. Endi qarang, men birinchi ertalab bo'lib o'tgan holatni gapirib o'taman. Mana keyin shu savolingizni uchga bo'lasiz-da, menga alohida-alohida berasiz, men alohida-alohida javobini beraman. Bugun 1-iyul soat 10'dan taxminan 10 minut, 15 minutlar o'tgan vaqtda biz Otabek Sattoriyning otasi bilan birgalikda jinoyat ishlari bo'yicha Termiz shahar sudi binosiga kirib bordik. Kirib borganimizdan keyin to'g'ri sud zaliga bordik. Sud zaliga borib, sud mas'ul kotibidan sud qachon boshlanishi haqida ma'lumot so'ragan vaqtimizda sudlov hay'ati soat 10:00 da chiqib, Otabek Sattoriy konvoy orqali olib kelinmaganligi sababli Otabek Sattoriy olib kelingunga qadar tanaffus e'lon qilinganligini bildirdi. Bu nimani? Sud mas'ul kotibining ismi esimdan chiqdi. Jahongirmidi? Shu yigitdan biz bildik. Keyin bu holatni bilgandan keyin men sumkani shundoq qo'ydim. Advokatlar uchun ajratilgan joyga sumkamni qo'ydim-da, bir sigaret chekish uchun tashqariga chiqdim. O'sha bino sizlarni hammanglarga ma'lum, o'sha sentralni qo'yib chiqdim. Chiqib, men bir navesdan shunda yonida, achchani yonida turib sigareti yoqib, shunda chekib tursam, yo'ldan bitta yosh katta bir nuroniy otaxon o'tyaptilar. Shunda o'sha rishotkani oldiga kelyapti-da, Umidjon, men sizni ijtimoiy tarmoqlardan, YouTube'dan kuzatib boraman qilayotgan ishlaringizni. Bir-ikki so'rab oladigan gaplarim bor edi, dedi. Men ular oldiga bordim. Stesmenni gap so'zi yoqdi, muloyim bir yosh katta nuroniy inson. Bordim oldiga. Bordim, shunda so'rashdik, hol-ahvol so'rashdik. Bu Otabek Sattoriyning ishlari nima bo'lyapti? Qanday ketyapti? Bizlar butun bir xalq duodamiz, Otabek tezroq chiqib ketsin. O'zingizning ishlaringiz qalay? Men uyda yotib, har kuni shu televizorda ko'raman, YouTube'dan, uyimda Wi-Fi o'tkazib berilgan, o'tkazilgan deb shu haqida gapirib turuvdik. Orqadan hukumat davlati, bu yoqqa kelsang degan ovoz keldi. Men shunda mana shu o'ng tarafim bilan shundoq qaradim, qarasam hayotda mana shu bugungacha, Otabek Sattoriyning birinchi bosqich sudi o'tdi. Mana apellyatsiyam yakuniga kelib qoldi. Hayotida hech qachon men bilan so'rashmagan, men bilan umuman gaplashmagan odam sensirab meni chaqiryapti. Mana Sodiq. Ha, o'sha inson. Advokat. Ha, keyin shunda aylanib qaradim, qarasam o'sha Mamat Qulvonov deb familiyalari. O'sha Mamat Qulov Sodiq topa, aytdim, menda hamkasb. Nima gapi bor ekan? Hayron bo'ldim-da. 3-4 qadam tashlashim bilan u ham men tarafga qarab keldi-da. Uchrashib to'xtagan vaqtimizda mana shunda turgan bo'lsa, salom yo'q.
Əlik yox, heç nəsə yox. Qəq aldın gedir. Aldırlaram pulu ötüb getər. Tamam, üzr nə üzr. Məsələn mənə etibar verməsdim. Şunla gəlibdi də, hey sən YouTube-da qızıb görməsən, termizdən böləyin çıxar. Düşündünmü? Dedi, sıra çıxarılıb gedir. Sıra çıxarılıb gedir. Mən heyranam. İndi o darvazanın altındakı insanla söhbətimiz üzülüb qaldı. Mən ondan bir minut gedib üzr dedim. Bu yaş kətdə insan hörməti var. Hər bir insanın Hər bir insan özünə-özü bu dünyada doğru, özünə-özü iki yolda yürüyüb, şunu şu yaşa yetib qalmayan. Əlbəttə onun hürmətini coğaya qoyuş gerək. Ki, mən bir dənəyə onun arkasından bağırmadım da, mən daşı avazım çıxış ürgəmədim, var ki. Şunlar, hey sen dedi, hər ki hazır qətkən. YouTube-da çıxış ilə dedi, pekir olayan gedim. İndi hədə doğru stil muhamiyyət. Şunlar, bir gedim, umumiyyətlə pekir olayan. İndi bu... Hazır, ahirədə keçmişdir. Keyin şördən o gəp aytdı, o kirib getdi. Sən YouTube-da qısıyor dedi. Termizdə olmasam, termizdən öyləyin çıxar dedi. Şu bilən mən o kirib getdi, mən nəməyə vardım. Oşa, mən gəpləşib durgan adam, keyinçəlik bilsəm, isimləri Aliyor edən, onu qaçan bildim. Bu xalətlə bolu bütü, bunu çıxıb, içkəri qəp ap girib, oşa, prokurorga müraciət qılıb, oşa, nə kim bildim. Keyin o bilən, o insanga vardım, nə keçən idi, min var uzur. Mənə nisbətən təhdid oldu. O adam bu sıra zəyət etdi. Nəmə gəl, ümumiyyətən tinçlik mə rəynlərin öz gəlib bir başqa cavab gəldi. Mənə mənə şu üçüncə vaxtdan bir sütdə görəbsələr. Ya bir düşkün keyfiyyətdə, ya rəynlərin maqarıb, qoxub rəyn ürgənim görəməsin. Bər mətlə, nəmədən müzir abadda bulduğum, nəməli gəl, hücum boyunca vaxtda onun videosunu çıxıb gəldi. İndəmək ki, qoyulmaz. Ki, hərəkət edəm, indi min var hüzər, sütbətimiz çirin keçiyatıldı, ləkən ilacım yox, mən nəsbətən şuna da hazır YouTube-da qısıb yürməsən, Termizdən öləgin çıxadı deyən təhdid oldu, dedim. Kiyin, içkəriyə kirib dedim, kereyli adamlara bu torsda məlumat verməsən, bu midi? Min var uza, mən kirişim kereyli dedim də, mən bu yaka qarab getdim, xop dedi də, o adam toruya qarab getdi. Endi məndən bu gəbi eşitgən edən kiyin, o adam toru blogerlər aldı gəb artdı. O yerdə mənə Atabek Curayev, mənimcə kirəsin çıbasızdan bu gənsiz, Köpçülük boyunca da orada. Ki, o varsa həm məsəl primori translasiyada boyunca bunları. Un gəyitmaqçı boyunca, bun gəyitmaqçı boyunca. Peki, kim gəyitmaqçı? Mən hiç gərək girdim, kirişim bilən şöyrədə 4-5-də varla durdum. Mən dedim, əgələ, əndi sələrəm bilib qoyulə. Əgər də mən YouTube-da qısır yürməsəm, dedim, mənim termizdən uləyim getərəkən, dedim. Mən ki, şuna bir təhdidlə qoyulətdi, dedim. Sələrəm bilib qoyulə, dedim. Şöyrədə süd Bu sud başlanışından aldım, şuna qədər təhdid bələtdizim, sud sekretəri etdi, yox, uyaqa qoyamayım, mən də sud özü düşədə hazırdır. Sud gə düşkəndə ki, mənə plurəsidir. Ki, kirdim mən, sud zəliyə kirdim. Sud zəliyə kirdim də, Atabey Səddarinin atası, anası, şöyədə yaqın qarınlaşılardanım vardı, bir-iki dələ. Ola gəttim, mən dedim, YouTube-da qısıb yürməsən, dedim, mənə termizdən öləgim getərə gəlməki, şuna qədər təhdidlə bələtdi, mən düşünməyəm mən, dedim. Şöyrədə Atabey Səddarinin anası kim ona qədə yaptı, dedi. Mən etdim, bittə apa, dedim. Bittə apa, dedim. Yəni, işarə edəyiz. Yəni, eqəsində də otaq var. Kimi gəpir yapsız, mən etdim, yalvan mazır ki, yapiz, dedim. Sən mən, indi ucu yüzdək maskı özgərgən, siz gödə aldı. Siz mənə tükmət qınay. Hani, bir də sen də çakır o günə. Bir də, siz mənə tükmət qınay. Siz mənə tükmət qınayın. Siz üstəyizdən arizi o zaman. Bülət prokurorga arizi o zaman. Vətdim, kim sizə tükmət qınadır? Fakt şudur, dedim. Sırf şu gəpik apartiyiz ki, hazır, dedim. Qarasan, mən siz üstəyizdən arizi o zaman, dedim. Hazır, sırf sulcaqlar çıxıb gedə. Vələ çıxıb getdi, kim mən oyla qaldı? Bu arizi o zədə gəlb olsa, mənim güvaqım qanan. Qoşa cəhədəki güvaqım qanı mənim. Şərba çıxdım da, bu yaqa qaradım, bu yaqa qaradım, qarasam o adam yox. Kim? Taşqarını bir çıxıb qara edib nəmə qılsam, darvazanı aldıdan payda olub qaldı da şu adam. Qoşa güvaq. Mətdim, əkə sizi qıdır yatıldım dedim. Bir adam milli qvardiyanı aldı, bilaynanıb gelin dedim. Mənə kiritər mi kim? Mən kirit miydi? Açıq sürt ki dedim. Kirin, telefonunuzu topşarıb girəsiz dedim. Kim? O adamı aldı gət çıxdım. O adamı aldım. Bir gət kirdik sürpizəli gət. Kirsək, prokuror Mustafa Yüşöldə gələ, Sormandara Vələ Prokuraturası.
bölüm prokuroru hem de mesela Otabek Sattorning ishi bo'yicha devlet ayblovini qo'llab-quvvatlayotgan prokurorimiz yo'lda ekanlar. Keyin men bordim, hurmatli prokuror. Menga shunaqa ta'qib bo'lyapti. Mana bu meni guvohim. Mana shu inson meni guvohim. Mana shu inson meni guvohim. Siz buni eshiting dedi. Keyin u odam aytdi. Men dedi mana shu internet, YouTube'larda ko'rganligim uchun shu bolani tanib men chaqirib suhbatlashib turdim dedi. Achki taqib olgan ayol dedi. Birdan keldi da buni chaqirdi o'ziga dedi. Ha, bu ham shunda bordi 3-4 metrda dedi. Birdan qaytadanglar oqarib keldi dedi. Prokurorga aytibdi bu yerda. Keyin prokuror aytdi, ariza beringlar dedi. Qonunda belgilangan tartibda ko'rib chiqiladi agarda tahdid bo'layotgan bo'lsa dedi. Keyin shu bilan men bu odamni chaqirdimda, men videoga oldirishim kerak, tushdimi? Shu joyda men telefonim shu paytda Otabek Sattorning qarindoshlariga berib qo'yganman. Ular uje sumkasida turibdi telefon. Keyin shu bilan sizlarni chaqirdimmi? Bitta holat bor, shuni bir video sumka qilib qo'yinglar, menga tashlab berasizlar. Endi bu yerda qarasam, bir ikki uje orqamizdan yugurib berib, primoy ham yoqib olganlar bor ekan. Men aytdim, aka dedim, mana hozir ko'zingiz bilan nimani ko'rgan bo'lsangiz gapirib bering. Menga video uchun kerak. Gapirib bering dedim. Ha, u odam ham shu ko'rgan, bilganini gapirib berdi. Gapirib berdi. Keyin men tushuntirish xat olaman dedim. Keyin aytdi, "Umidjon dedi, men sen uchun dedi, oxirigacha o'tiraman sotdi dedi. Shu odam kirib sud zalida abetgacha o'tirdi. Abetdan keyin chiqdi-da, "Meni sog'ligim yomonroq. O'tir desang, yana o'tiraman, zarurat bo'lsa. Bo'lmasa, mana nomerim dedi, dedim. Abetda kuzatib o'tir." Endi sud zaliga kelyapti-da, o'tirib olib faqat shu menga ko'rsatib ariza yozib qilaman. Mayli. Mayli. Yozsa yozursa, men uni yozmasin deb yalinayotgan joyim yo'q. Mana bu yog'i hali boya intervyu olibdilar, intervyuda aytyapti. Men jabrlanuvchilari advokati bo'lganligim uchun meni chetlatish maqsadida qilyapti. Deb baraka topib. Buni любой yurist tushunadi-ku. Meni qanaqasiga vakolatim borki, uni men jinoyat ishidan chetlatsam. Uni jinoyat ishidan chetlatish to'g'risidagi qaror men qabul qilmayman-ku. Uni sud qabul qiladi. Gapirayotgan gapi bu. Misol boshqa advokat kelsa ham farq qilmaydi. Nima qilib kelishim, boshqa narsa bo'lishi mumkin. Endi yana berayotgan intervyuda aytibdilarki, go'yoki ular meni oldimga keldi-da, men bilan salom alik qildilar. Shu bugungacha ko'rishga ko'z yo'q, teskari qarab ketadigan odam, nima uchun deb bugun Nyashidimga kelib men bilan so'rashibdilar. So'rashib bo'lgandan keyin xuddi men kanoy xo'jayinidek, kanoy qachon kelib ketishiga xat beradigan odamdek kelib, kanoy kelgan kelmaganligini mendan so'rabdilar. Keyin xuddi sudni boshlanishi, tugallanishiga men atvesmenli odamdek, mendan sud boshlandimi deb so'rabdi. O'zi faktichki yerda aytilgan gap. YouTube'da qisib yurmasang, termizdan o'liging ketadi. Tushundingmi? Qurilib ketdi, tamam. O'rda hech qanaqa boshqa gap so'z yo'q. Endi qarang. Qanday o'zingizga o'ylayapsiz? Juda qattiq ta'sir qildi buni nimasi? Buni birinchi aytgan gap, orqasidan qilayotgan suhbat. Hali unga ham kelamiz. Keyin aytayaptiki, men ulardan mendan, ya'ni birinchi so'rashdilar, salom alik qildilar. Hayotda hech qachon men bilan so'rashmagan odam. Keyin kanoy kelgan kelmaganligini so'rabdilar. Buni orqasidan sud boshlangan boshlanmaganligini so'rab, men bilan nimada fikr bo'linib qolsa gapira olmayman. Nima fikr bo'lindi ketdi? Qayerga kelib? Kanoy. O'sha kanoy kelgan kelmaganligini so'rab, sud qachonligini so'rab, keyin men bilan sekin xayrlashib, sud zaliga kirib ketganmishlar. Men shu bugungacha hayotimda birron insonga tuhmat qilmaganman, qilmayman. Boshqa sudlarga ham bunday advokat bilan turmushni. Yo'q, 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 yo'q. Endi bu qarang. Birinchi meni ishdan chetlatmoqchi. Men qonuniy talablarni tushuntirib berdim. Ikkinchisi, men bilan so'rashganligi boshqasi hammasi tuhmat yolg'onligini ana meni guvohim bilan birgalikda biz isbotlab berdik. Bu isbot qolgan joyga yozursin. Uchinchidan yana nima degan edi? Uchinchidan o'sha yerda unga nisbatan tuhmat haqorat qilib, ha, tuhmat haqorat qildi. Endi qarang, ha. O'sha holatlar bo'lib o'tgandan keyin hali bitta o'sha bugungi holatni nimani ochib bering, o'sha videoni ochib bering, hamma bir eshitsin. Hamma bir eshitsin. Faqat ovozini balandroq chiqadigan telefon kimda bor?
Savol bo'lsa bemalol. Hozir hamma fikrlarimni asoslantirib bir tushuntirib beraman-da. Xabarimiz bor, obunachilardan xabarim bor. Yo'q, yo'q. Men shu joyni o'tdi. Balkim kimdir bexabar bo'lishi mumkin. Davayta men shu joyni qo'yib beray. Shu joyni qo'yib beray. Ustaxonam. Nima deyapti? Isroil Do'ri yurishni advokatiman deyapti. Ha. Jinoyat ishida mana bularga intervyu berayotgan vaqtda men jabrlanuvchilari advokatim bo'lganligi sababli deyapti. Bu ishdan deyapti chetlatish maqsadida qildi deyapti. İşten çetler şu maksadı da, ahire geçe iş değil. Ahire geçe iş değil, şunu da savaş yok, çöreli çıkar. İnterviyuda et yaptım ben, İsrail Böriviç'e advokatım ben de yaptı. Yani cinayet işi boyunca güvahının advokatım ben de yaptı. Şimdi ben bunlar sana, mesela, gelin ben onun gibi üzülerini koyup görüyorum. Advokat, şunlar kele yaptı da, hiç nesinden korkmasından, tartınmasından, bu yan hem kestim ki, bu yan âli malumatlı yürüs ki, o'zidan o'zi advokat bo'lib qolmagandi. Shu advokat bo'lguncha ancha-muncha qonun normalarini o'rgangandi. Bu narsalari, masalan, bu odam miyasidan o'tkazadi. Shuncha narsani shunday chekka surib qo'yapti-da, bajdalik jahl bilan kelyapti-da. Sen YouTube'da haligi kitob qidiryapsan. O'sha gapini gapiryapti. Şu gapini gapiryapti. Endi bir yoq tarafda bularga intervyu beryapti. Jabrlanuvchilar advokatman deb iloji bo'lsa shu eshigni quflab qo'yilib, hech kim kirib chiqmasa, hozir fikr bo'linyapti-da. Asab charchagan o'shani hisobiga fikr bo'linyapti. Bo'lmasa bunaqa meni fikrimni chalg'ita oladigan inson yo'q deb o'ylardim, lekin bir ikkitalar chiqdilar. Endi nimada? Siz bilan intervyuda jabrlanuvchilarni himoya qilishdan chetlatish maqsadida qilyapti deb piar qilyapti. Buni qaraganda sud tagidagi nimada o'zingizni tanishtiring deganda men Xudoberdiyev o'sha Termiz shahar hokimining advokatiman deyapti. Endi o'ylab qarang. O'sha inson shunday kelyapti-da siz oldingizda YouTube'da qisib yurmasang Termizdan o'liging chiqadi deyapti. Termizdan o'liging chiqadi deb ishonch bilan gapirib ketgan odam chiqib intervyuda baribir Xudo yo'lini ko'rsatib qo'yadi-da. Qaysidir ma'noda insonni tili bilan ko'rsatib qo'yadi Xudo. Yolg'on aralashtirilgan bo'lsa, nimadir rejalashtirgan bo'lsa, bilib-bilmay gapirib qo'yadi. Shu joyda birinchi bo'lib adliyada ikkita jabrlanuvchini so'roq qildi. Advokatlik qilyapti. Bittasi gazetalar bo'yicha, bittasi quruvchi. Shular ism familiyasini aytmadi, lekin Alloh bir tiliga kalom soldi shekilli-da. Hokim nomini aytdi. Endi men tushunyapman. Demak, bu yerda nimadir borki, u qo'rqmasdan mana oldimga kelib shu gapni gapirdi. Intervyuga borganda Termiz shahar hokimi haqida gapirdi. Demak siz aytmoqchisizki Termiz shahar hokimining qanaqadir bir menga sizga nisbatan qanaqadir bosimlar borligi sodiq orqali amalga oshirildi demak. Shunaqa gumonga boryapman hozir. Bu sizning farazlaringiz. Ha, gumon. Lekin hali bunaqa bosimlar bo'lgani yo'q. Misol. Yo'q, endi mana atrofimda mana bugun men shu joydaman, mana effekt uzoqlar ham kelib joylashdi, mana Otabek Jo'rayev ham kelib joylashdi. Ko'pchilik mana hozirgacha Otabek Sattorovning otasi yonimda bu holatlardan keyin bu ne atrofim bu xavfsizlik boshqasi ta'minlangan gapimda emas. Bu holat sizga ham moddiy ham psixologik ta'sir ko'rsatdi. Uydagilaringiz bezovta bo'ldi. Mana juda ham ko'p onam yig'lab telefon qilyapti-da hozir. Bolam nima bo'ldi? Bitta ayol chiqib, senga shunaqa gaplar gapiryapti. Men aytayapman, onajon, men sizni tarbiya qilganman. Shu yoshga kirib bir marta yolg'on gapirganim ko'rganmisiz? Yo'q, bolam. Ha, bo'ldi, qo'yib, bu yoq qonim bor. Men ham oyoq tagidan chiqqan qo'ziqorim emasman. Men ham o'zimga yarasha qonim. Ha, hamchun. Shuna degan shart-sharoitlar bor. Sekin-sekin ko'raveramiz. Bugun sizga lekin shu yoshga kirib bor-ku, gapirgan gapini gapirmadim deb sizga birinchi qaraganda bunaqa gap gapirganda ko'z fotoapparatda ishlar ekanda shippat rasmga olib qo'yar ekan. Keyin videoda ko'rayotgan vaqtingizda sizda muloyim bo'lib menga tuhmat qildi, undoq qildi deb o'tirsa bor-ku, shunaqa odamga alam qilar ekan. O'zidan o'tganini o'zi bilib turibdi.
Lekin hiç narsa bo'lmaganda menga tuhmat qildi, haqorat qildi. Ana endi bitta mantiqan bir o'ylab ko'ringlar. Nima bo'ldi? Davom etamiz. Nima bo'ldi? Davom etamiz. Mantiqan o'ylab ko'ramiz. Mantiqan o'ylab olmadim, boshqa bo'ldi. To'xtatinglar buni aytinglar. Nimaga? Odam ustiga qilyapsizmi? Yo'q, bo'lmaydi, bemalol. Kishingizning xarakteri. Demek ki karar da yapıttan arsa var. Bugün siz için cüde psikolojik kanakadır bostumlar günü böldü de. Yana bir postum, Öte Bartolcu Boyvan postu da siz hakkı izde fikirler bildiri yaptı. Human Rights'tan, Free Homes'tan, yani bir neşte halkara taşkilatlarının, taşkilatlarının sizge moddi mablak edekkenlik hakkı da kilitirildi. Bundan taşkarı Koromirgen'nin kanakadır uyuşken cinayetçilikli bir gül hısfatı da bildirildi. Bunlar da... Bence onaka gıybet, dede umuman kızığı yok. Bu temada umuma savol bermayman. Yo'q. Men kuzatishim qolamayman. U haqida gapirishim qolamayman, bilishim qolamayman. Tuhmat-ku qanaqadir boshqa temaga. Unga nisbatan chora ko'rish niyatingiz. Boshqa temaga o'ting, bo'ldi. Qarang, Otabekka misol mana ikkita uy deyapti, to'g'rimi? Ikkita uy masalasiga kelsak, meni qiziqtiradigan narsa shu bo'lsa, aslida. Ikkita uy misol oldin qanday kelishib bitim bo'lgan? Misol boshqa quruvchi bilan bo'lgan, to'g'rimi? Birinchi qarang, birinchi boshqa quruvchi bilan o'zaro kelishuv bitimi bo'lgan, unga ko'ra hokimiyat pulini to'lab berish kerak edi, ularga ikkita uy berish kerak edi. Ikkita uy, o'ziga hech qanday uy bo'lmasin. Yo'q, bu uy bitmay qolgan vaqtida. Chunki yillar davomida cho'zilgan. Keyin Otabek Sattoriy mana dadalari, oilalari yozilgan. Chunki 11 xona yuz buzilib ketdi. 2 yildan beri ko'chada bu yerda bu yerda yurish kimga bo'lsa. Bittasi qarang, kelishuv bitimida, masalan, majburiyat bo'lsa. Majburiyatda hokimning majburiyati nimadan bo'ladi? O'sha uyni bular nomiga o'tkazib berib, pulini to'lab berish. Bu kishilarning majburiyatiga kirmaydi. Yo'q, yo'q. Birinchida yo'q. Hech qanday qism yo'q, faqat to'liq hokimiyat qoplab berishi kerak. To'g'rimi? Bu keyin uy bitirmagandan keyin, misol noqonuniy bo'lgan bu narsa bo'lgan, qan berilganmi, misol shunday holat ko'p bo'ladi-da. Ayrim insonga tegishli mana qarorga asosan, prezidentimiz qaroriga asosan bermaydi-da, biz hokimlar ko'pincha kamroq berish kerak. Shunday holat bo'lgan deb o'ylaysizmi? Endi mana qarang, nima holat bo'lgan bo'lsa bo'lgandir, men ustida turmaganman, lekin bitta narsani aniq bilaman. Hokimiyat buzishdan oldin bularni devorlarni buzib tashladim birinchi bo'lib. Devorlarni buzib tashlab, boshqa qilib, keyin aksenka qildirib, uch taraflama kelishuv bitimi qilib, mana sizga mana shu yo'lda qurilayotgan yangi uydan beramiz deb, bular portalga yozilgandan keyin tinimsiz o'sha quruvchi bilan hokim o'zi gaplashib, o'sha uyni qo'yib bergan. Lekin Otabek Sattoriy mana kechagi aytdi 20 million, 20 ming dollar, 17 million so'm puli o'sha quruvchini qo'liga olib borib bergan. Qolmaydi. Ham dollar olganligi. Notariusda ham bor. Mana sud hukmida birinchi 235 million haqida gap ketyapti. Mana apellyatsiyada biz isbotlab berdik 490 million so'm pul to'langan degan. 490 million. Xo'p. 20 ming dollar qancha bo'ladi hozir? 20 ming dollar 220 million. Ustiga 17 ni qo'shing. 227. Bundan qaraganda Otabek ham 11 xona uydan ajralyapti. Ham shuncha pul to'layapti. Qolgan mizerniy summasini shuncha yil uydan ketgan. Lekin nimaga asoslantirib bekor qilyapti? Hozir mana quruvchi deydi, misol notariusga o'zi o'tkazgan bo'lishi mumkin bo'lyapti, to'g'rimi? Hukm aytyapti, meni majburlab o'tkazyapti bu tomondan. Endi shuni gapi asoslimi? Misol asoslantiruvchi bo'lmasa chiqib berdi. U jinoyat ishiga qo'shilib ketyapti. Asosiy deganda nima nazarda tutdi? Misol hukmga qo'rqdim deyapti. Nimadan qo'rqishim mumkin? Kim nimadan qo'rqishi mumkin? Mana siz shuncha orqasida yuribsiz, sizdan qo'rqdimi? Binolarga bostirib boryapsiz kerak vaqtida. Shunga kirib hamma gapni gapirib tashlayapsiz, sizdan qo'rqdim. Adolat uchun talab qildim. To'g'risi, misol nima desam ekan. Lekin Otabek siz qilgan ish qilmagan, faqat portal orqali yozgan. Yo'q, men sizga o'xshab hokimiyatga bormagan. Yo'q, yozuvchi tuzuman men berganman misol. Lekin nima, yozgan bilan cheklanmaganman. Yozganlarga mana otalaridan olganimiz ma'qulda bu savolga javob. Abdumannon aka, ha, o'sha paytda portalga yozganmisizlar yo Otabek ijtimoiy tarmoqqa ham chiqarganmi hokimi? Men uyim bermayapti deb. Yo'q. Ijtimoiy tarmoqqa chiqmagan, to'g'rimi? Faqat prezident portaliga yozishni xohlagan. 2009-yildagi bloger emas edi. Bloger emas edi. Ha, u paytlar Otabek bloger bo'lgan. Endi nima demakan, oydini kiritib hamma narsani chiqarish yaxshida misol? Endi sutni ham davom ettirimda ko'rsatib boramiz. Aram savollar ko'p kishi bermaydi. Nima bo'lgan boshini tushunmayapti ko'p kishi. Misol hamma narsani bir boshidan tushuntirib bersangiz, o'zi hamma narsa chiqadi, bilasizmi? Uning uchun maqsadimiz nima? Aytolmasligini isbotlash misol. Bo'layotgan misol nohaqlik bo'layaptimi, haqlik bo'layaptimi, jinoyat bo'layaptimi, jinoyat bo'lmayaptimi, uni chiqarish.
ommaviy axborotga ham misol nimalarga bir taraflamani ham o'rganolmaymiz-da to'g'risi. Misol mana hozir siz sutni ham ko'ryapsiz, yaxshi, yana demak sutgalar ham qo'l sonini ko'ryapti. Yo bir marta bir yon bosayotganini ko'rganimiz yo'q. Normal sut hech kimni yon bosmaydi, qanday eshitish. Haqiqatan to'g'risi. Endi nima deysiz, mana shu Otabek Sattoriy misol qilayotgan ayblovlar haqiqatan ham asosli emas, asossizmi? Endi qarang, men hozir undoq desam ham, bundoq desam ham ertaga sud bosin deb qabul qilishim. Bosin deb. Sudiga bosin deb qabul qildim. Bosin deb qabul qilinadigan qilib javob berish u ertaga menga ham, bu kanalingizga ega sifatida sizga ham hammamizga minusiga olib keladi. Bizlar vazifamiz sud tergovi, ya'ni sud majlisida holatlari ochib berib, hamda asosiy fikrimizni muzokara vaqtida sudga taqdim qilish. Endi yana bitta narsa, Sodatovaga qaytamiz, Sodatovaga qaytamiz. Endi bizga bu bo'yicha sizlar endi efirda shikoyat arizasini mana kuzatib bo'lmaysiz, ya'ni o'zim kechga yana bir efir qilaman. Mana qiladigan ishim aytib bo'lsa, keyingi efirlarda sizga javob beraman.